ومثل العلم لن تلقى خليلا وأهل العلم نعم الأصفياء بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد الله سبحانه وتعالى دمد السرب جامع العلوم كتاب نقص دوام تامز بقول بقي دكان يعني حديث الحديث الحدي والعشرون يقول ما حديث عن سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك قال قل آمنت بالله ثم استقم رواه مسلم سفيان بن عبد الله رضي الله عنه دار واتقلنا دا اتاد من اتمئ رسول الله من جاء إسلام دا شنو برجعت men sizdan keyin hech bir kishidan u haqida so'ramayman bitta qisqagina bitta gap ayting deganimda aytdilarki ollohga ke iymon keltirdim deb aytda keyin istiqomatda tur dedilar haqiqatda bu rasulullohni gaplari jomi bo'lgan gap e, hamma ma'noni o'z ichiga oladi mo'min bo'da keyin to'g'ri tur degani mo'min bo'da ollohga ke iymon keltirdim deb keyin o'shanda turib ber deganida istiqomatda turish degani butun dinda hamma manosini o'z ichiga oladi hozir inshaalloh bu haqda ma gapiramiz imom muslim rivoyat qilgan hop bu hadisni imom muslim ishom ibn urvani hadisidan chiqargan u kishi otalaridan u kishi sufyandan sufiyan u ibn abdullah iqfitoifiy lahu suhba u kishini sahobiyligi bor lahu suhba degani u kishida ya'ni sahobiylik sharafi bor umar ibn xattob umar ibn xattob tarafidan toifga omil qilib qo'yilgan edi ya'ni voliy edi umar roziyallohu anhu uchun toifga omil edi omil degani voliy vazifador o'shiga boshliq edi degani ya'ni shundan biling bu kishini kimligini oddiy odam emas bu umar roziyallohu anhuni davrida voliy bo'lgan odam oddiy odam bo'lmaydi bu odam yani umardek kishi uni tanlab katta bir shaharga boshliq qilib qo'yish u katta narsa bu va sufyan ibn abdullahdan rivoyat qilinadi min vujuin uhar ziyadat boshqa ir vajhlardan bir qancha ziyodalar bilan kelgan va imom ahmad va termiziy ibn majah buni zuhriyni rivoyatidan chiqargan u kishi muhammad ibn abdurahman ibn maizdan va termiziyda keladi abdurahman ibn maiz an sufyan ibn abdullah deb kelgan qola ya rasululloh m aytadilarki men aytdim ey rasululloh menga bitta amrni ishni ayting uni mahkam tutib olayin men bitta ishni işte ayting mahkam ushlaning qola qul ayting Adi, aytgingki robbim olloh dedi keyin istiqomatda tur robbim olloh deyish til bilan aytish bilan birga asosan nima qalb bilan inson butun vujudi bilan robbim olloh deyish qabrdan borib so'rayotgan odam robbim olloh demayapti u odam robbisi kim uni qabr robbisi uni robbim olloh degan odam butun rububiyat ma'nolarini hammasini ollohga topshirgan odam robbim olloh degan bo'ladi yaratuvchi rizq beruvchi bor qiluvchi yo'q qiluvchi o'zi ollohdan boshqaga tavakkal qilgan odam robbim olloh demadi bu odam ya'ni to'la ma'noda aytmadi mana shu tomondan qarasak insonda qalbda ya'ni yuz foiz masalan tavhidmi yoki shirk aralashganmi qalbda iymon bilan shirk aralashishi mumkin iymon bilan nifoq iymon bilan shirk qalbda aralashishi mumkin va ibratu bil g'olib ibrat g'alaba qilgani bilan bo'ladi agar iymon g'olib bo'lsa mo'min deymiz agarda shirk g'olib bo'lsa mushrik deyiladi ya'ni shunaqangi bir shirklar borki iymonni tamom tagi to'v bilan yo'qotib yuboradi ba'zi bir shirklar borki aralashadi aralashadida iymonni zaiflashtiraveradi masalan ollohdan boshqa nomi bilan qasam ichish bu shirk ashor uni ismini ulug'lab qasam ichish shirki asg'ar bo'ladi ammo o'sha foyda zarar beradi shu desa shirki akbar bo'ladi u mana bu narsa shu ya'ni shirki as'or bo'lgan paytda inson shirki asg'arni qilsa mo'minligicha turadi masalan riyo qilish shirki as'or riyo qilish lekin riyokor odam mo'min bo'lishi mumkin qanaqa mo'min bo'ladi shirk aralashgan chala mo'min bo'ladi lekin mo'min hisobda bo'ladi o'sha shirki gunohiga yarasha tozalangandan keyin iymoni qoladi baribir odamni <laughs> ho'p robbim olloh deganda de, keyin istiqomatda turgin dedilar de. <laughs> qultu ya rasululloh menga eng siz qo'rqqan qattiq qo'rqadigan narsangiz nima dedim shunda rasululloh o'zlarini tillarini ushladilar va keyin aytdilarki ha da dedilar mana shu dedilar termiziy aytadiki hasan sohiy degan bu hadisni haqiqatda insonda eng katta balo keltirayotgan narsa nima tili bala ul insani minalisan insonni balosi tilidan sufyan ibn abdullah o tepadamiz imom ahmad va nasoiy buni abdullah ibn sufyan suya hadi chiqargan u kishi otasidan aytadilarki bir odam aytdiki ey rasululloh meni bir islomda bir ishga buyuring undan sizdan keyin birorta odamdan bu haqida so'ramang deganda aytdilarki qul amantu billahita ollohga ke iymon keltirdim deganda keyin istiqomatda turgin dedilar qultufaa attaqi nimadan saqlanin deganimda ila lisanihi tiliga ishora qildilar mana shundan ehtiyot bo'lgin dedilar va sufyan ibn abdullahni nabiy sollallohu alayhi vasallamga aytgan so'zlari qulli fil islami qawlan, menga islomda shunday bir gapni aytingki la asalu anhu ahadan badak sizdan keyin u haqida hech kimdan so'ramayi deganda talaba minhu yuallimahu jamian rasulullohdan bir jomiy bir kalomni o'rgatmoqligini talab qilyapti u jomiy nimani jamlaydi li amril kafiyan islomni ishlarini jamlaydigan jomiy kofiy bo'lgan kifoya qiladigan bir ishni aytishni talab qilyapti hattoki u kishidan keyin boshqaga ki muhtoj bo'lmasin so'rab yurishga bitta gap gapiring o'sha şey yetsin menga deganda nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki qul amantu billahit ollohga iymon keltirdim dedi keyin istiqomatda turgin boshqa bir rivoyatda qul qul robbiyallohu robbim olloh dedi keyin istiqomatda turgin dedilar bu olloh mana bu so'zdan olingan mano robbimiz olloh deb keyin istiqomatda turgan odamlar mana robbim olloh deb keyin istiqomatda turgan odamlarga tatanazzalu alayhimul malaika ularga maloyikalar tushadi ya'ni bu o'lim paytidagi holati insonni ruhi badanidan chiqayotgan paytda farishtalar tushadi bashorat berishga alla taxofu va tahzanu sizlar qo'rqmanglar xafa bo'lmanglar va bil tuadun tu sizlarga va'da qilayotgan jannatdan sizlar xursand bo'linglar jannat bilan deb jannatdan bashorat berishadi bu qanday sifatga ega bo'lgan odamlar robbimiz olloh deb keyin istiqomatda mahkam bardavom etgan mahkam turgan odamlar robbimiz olloh deb keyin istiqomatda turgan odamlarga xavf yo'q ular xafa ham bo'lishmaydi ana bu odamlar jannat ashoblari ular jannatda mangu qolishadi qilgan narsalariga amal qilgan narsalariga jazo bo'lishi uchun bu narsa o'zi qisqa qilib aytganda robbim olloh deb keyin nima istiqomatda turish namoz o'qimagan odam istiqomatda turdi deyilmaydi ro'za tutmagan odam istiqomatda turdi deyilmaydi yolg'on gapirgan odam hujur ishlarni qilibyuradigan odam istiqomatda deyilmaydi demak rojul mustaqim degani nima shariatni komil to'liq bajaradigan odam degani to'g'ri gunohkor odam gunohga qadam bosib qo'yadi lekin gunohda davom etmaydi mustaqim odam gunoh bo'lsa tavba qiladi qaytadida yaxshilikka qarab to'g'rilikka qarab qaytadi degani haqiqatda o'ylab qarasangiz mana shu ma'no butun islomni hamma ma'nosini nima o'z ichiga oladigan jomiy ma'no ollohga ke iymon keltirdim dedi de, keyin istiqomatda tur yoki bo'lmasa robbim olloh dedi keyin istiqomatda turgin degani albatta dinda istiqomat nimada o'zi istiqomat o'sha dindagi istiqomatda o'zi rasulullohdan nima so'raliadi shar'iy narsa diniy narsa so'raliyaptida istiqomatda turish degani tur o'rningdan tekis turgan joyingda deb tushuntirilmaydi istiqomat degani hali bu hadislarda keladi istiqomat deganda to'g'ri tur sadat alloh taolodan to'g'rilikni so'rash qanaqa bo'ladi uni sharhlari keladi bizga va nasoiy o'zini tavsirida suhayl ibn abi hazimni rivoyatidan keltiradi u kishi aytadilarki haddatasabit bizga sabit anas roziyallohu anhudan aytib berdi nabiy sallallohu alayhi vasallam robbimiz olloh deb keyin istiqomatda turgan odamlar deganlarida aytdilarkikafaru bir odamlar bu gapni aytdida keyin kofir bo'lib ketdi kimda kim agar o'sha ustida o'lsa fao min ahli istiqoma istiqomat ahlidan ya'ni robbim olloh degan kalima ustida o'lsa bu istiqomat ahlidan mana munofiqlar haqida alloh taolo sizlar uzr so'ramanglar sizlar iymondan keyin kofir bo'ldinglar degan ya amanu la takunu kafaru ey iymon keltirganlar kofirlardek bo'lmanglar deyapti yoki kofirlar sizlarnikfr agar sizlar ahli kitoblarga itoat qilsanglar yoki kofirlarga itoat qilsalaring sizlar iymonlaringdan keyin kufrga qaytaradi degan shunaqangi bo'ladimi odam ollohni oyatlari tilovat qilinsa rasululloh turibdi ichlaringda rasul hozirgi kunda ollohni oyatlari va rasulni sunnatlari komil turgan holatda qanday kofir bo'lasizlar nima uchun kofir bo'lyapti odam kofirlarga itoat qilganligidan bo'lyapti ahli kitoblarga itoat qilganligidan bo'lyapti mana yani ta alloh taolo buni ochiq nur qilib qur'onda aytib qo'ygan ana shularga itoat qilsalar ular aytganini qilsalaring ular borib borib sizlarni iymondan keyin yaruddukum bada kafirin deyapti iymondan keyin kofirlikka olib ketasizlar mana bu juda katta yo'qotish bu boy bo'lib qolgan odam kambag'al bo'lishi qancha achinarli kambag'al odam uncha bilinmaydi yoshligidan kambag'al katta bo'lgan bo'lsa uncha bilinmaydi agar boy bo'lib keyin kambag'allikka qaytib qolsa bu juda katta nima mo'min odam kofir bo'lib qolishi juda katta yo'qotish bu bundan ko'ra yo'qotish yo'q o'zi ya'ni inson butun hamma narsani yo'qotadi shuning uchun ham alloh taolo aytganki ular o'zlarini o'zlari yo'qotgan butun hayotini tamomiyla zarar ko'rgan odam degan yani. hozir rasululloh aytyaptilar qarang bir odamlar buni aytdi keyin kofir bo'lib ketdi iymon kalimasini aytdi robbim olloh dedida de, keyin kofir bo'lib ketdi kim agar shu kalima ustida o'lsa bu istiqomat ahlidan bo'ladi degan yani. termiziy buni chiqargan va bu lafsida keladiki odamlar bu gapni aytdi keyin ularni aksari kofir bo'ldi kimki agar shu kalima ustida o'lsa bu istiqomatda turgan kishilardan bo'ladi degan vaqoli hasanun g'ariyb degan va suhayl bu kishi haqida hibzi tarafidan gapirilgan ya'ni u kishi adolat emas hibzi tarafidan zaiflik bor degan ya'ni ko'p xato qiladigan odam degan u kishi rivoyatada ko'p xato qiladigan odam degan lekin ma'no sahih baribir ham buni zaifligi hozir bu hadisni zaifligi ta'sir qilmaydi chunki o'zi mana

shirkni eng katta ya'ni inson bilmaydigan turi eng yomoni inson qalbida boshlanadi shirk u amaliy shirklar tashqaridagi amaliy shirklar ular o'sha qalbdagi shirkdan chiqadigan narsalar ba'zan ko'rinadi ba'zan ko'rinmaydi lekin in eng yomoni inson qalbida to'rida yotadigan yashirinib yotadigan shirk buni hech kim bilmaydi inson o'zi biladi olloh biladi buni ba'zan o'zi inson o'zi ham bilmaydi qalbida shirk yotganligini inson o'zi bilmaydi johil bo'lganligi uchun o'sha narsani shirkligini bilmaydi keyin qarasa inson ollohga emas boshqa narsaga ibodat qilib yurganligini sezadi bir kuni bir nima g'uluv ketgan bir sufiy bilan bir bahs bahslashib qolganman men o'shanda gaplashib nima qilganimizda u kishi ancha muncha ilm o'qigan odam endi o'zi lekin aytyaptiki bizni shayximiz pirimiz aytadiki qiynalib qolganlaringda sizlar bizni eslasalaring yordam beramiz deydi deydi va bunga bir qancha misollar aytib beryapti tushlar misollariga et, aytayotgan narsalar va voqeda kimdir moshina aydab ketyapti ekan chuqurga tushib ketgan ey pirim yordam bering degan ekan keyin pir shundoq tepadan kelib sallasini otib bir tortgan ekan moshinasi shundoq yo'lga chiqib e, qolibdi shunga o'xshagan gaplar hammasi misollar mana deydi yordam beryapti deydi pir deydi insonlarga o'zini muridlariga yordam beryapti va oxiratda yordam berish haqida ham bir rivoyat aytib berdi tush u uzoq tush hozimen aytgim kelmayapti shuni xullas e, ya'ni o'shanda bahs munozaramizdan keyin ertasi kuni haligi yonida turgan kishi kelib menga aytdiki e, ta'sir deydi men shu paytgacha ollohga ibodat qilmagan ekanman men bilsam bilsamdei namoz o'qisam shunday oldimga deydi pir deydi shu gavdalanib turganday bo'laydi deydi shu ko'rib turibdi deb qilganman hamma ishimni deydi ana bu narsani inson sezmaydi o'shani qachoniki o'sha qalbidagi narsani inson tushunsa o'sha ollohmi sizni qalbingizda yoki ollohdan boshqami aksarun nas ya'ni odamlarni ko'pini qalbida olloh degan narsa yo'q ya'ni faqat tilida aytadi odam lekin qalbida yo mansabiga yo pulga yo urf odatga ibodat qiladi yoki bo'lmasa inson hech nimaga ibodat qilmaydi bu haligi din degan narsa olloh degan narsa insonga urf odatdan kelib chiqqan bir rotin shaklidagi narsa bo'lib qolgan bo'ladi o'zi ham bilmaydi nima qilib yurganini ro'mol o'rab yuradi bir xil ayollar o'sha urf odatdan kelib chiqib uraydi uni olloh ura deganligi uchun emas masalan ma soqol qo'ygan man rassomlarga o'xshagan rassomlar nimaga soqol qo'yadi soqol sunnat deb qo'ymaydiku ular nimani o'shanday ya'ni soqol nima uchun qo'ygan desa o'zi ham javob berolmaydi yani, bilmadim o'sib ketdi soqolim deydi lekin bu narsani o'sha sunnat deb din deb qo'yish boshqa narsa o'zi shundoq e'tiborsiz tashlab qo'yib o'stirish boshqa narsa ana shuning uchun inson agar qalbiga quloq solib qarasa ko'pchilik odamlarni qalbida nima shirk yashirinib yotgan bo'ladi bu olloh asrasin o'zimizda ham bo'lishi mumkin ba'zi jihatlardan buni bilib inson o'sha o'zini o'zi davolash kerak agar sizda ollohdan boshqa suyanchig'igiz bo'lsa chiqarib tashlang bilingki ollohdan boshqa hech kim insonga foyda zarar berolmaydi o'ylab qarang yo bir mansabdagi qarindoshingizmi man yo bir puldor o'zingizni kuchingizmi yo mansabingizmi nimaga bo'lsa ham suyanchig'ingiz bo'lsa la, la lahla va deng ollohdan boshqada quvvat kuch quvvat yo'q uni qalbdan chiqarib tashlash kerak ana o'sha istiqomat bo'ladi shu narsada bardavom eting qo'rqmasdan jon beravering allohni oldiga borib mana bu narsa inshaalloh bu katta ochiq yuz bilan ana shu odamga ollohni va'dasi la la va va tahzanu abshiru bil janna qo'rqmanglar xafa bo'lmanglar jannatdan bashorat xursand bo'linglar bashorat xabari bor degan xursandchilik xabarini farishtalar aytadigan odam o'sha istiqomatda turgan tavhid ahli bo'lgan odam abu bakr siddiqni tafsiri bu ya'ni keyin ollohga hech narsa shirk keltirmagan odamlar degan va qol yana abu bakrdan rivoyat qilinadi lam yaltafitu ila g'ayrihi ollohdan boshqa ilohga hech qachon qaramagan ular hozir mana shu narsa olloh insonni qalbida bo'lmaganligi uchun inson qabrga ketadi bir buloqmi yo toshmi bir g'aribroq narsani ko'rsa so'ragisi kelaveradi ikkita tosh bunday'i turgan bo'lsa bo'ldi o'sha yerga borasan niyatingni aytib o't deb bittasi mullaga aylanadi ikkinchisi qolganlari hojatda aytib ana shu joydan o'tish kerak endi ikkita tosh bir biriga yaqinroq turgan bo'lsa bo'ldi niyatni aytib o'tish kerak deydi birdan bu narsa qancha av maaan nurotada bizda nurota degan joyda bilasizlar o'sha yerda qancha qancha shirkiy ishlar bo'lib yotibdi hazrati alini kosasi deydi hazrati alini qabri toshlarga borib surgangan yoki bahodi naqshbandini hassasi tashlagan ekan ko'karib tiqib ketgan ko'karib ketgan o'sha katta tut daraxti uni um, borib odamlar belini surib ko'rgan boshqa qilgan o'shandan hojatini so'ragan qabrini aylanyapti odamlar qabrini aylanib qabrdan hojat so'raydi piyoda borib hatto hajdan ko'ra o'sha joyga borishni afzal deb bilishadi ya'ni mana bu narsa hammasi ya'ni juda katta bir zarar katta yo'qotish bu inson hayotda yashab agar shirk bilan yashasa bu hayot tamom inson hamma narsasini yo'qotgan odam degani shuning uchun biz shu tavhidni bilganimizdan keyin boshqalarga ham bu narsani eslatishimiz kerak toki odamlar do'zaxga kirib ketib qolmasin bo'lmasa kim borib qabrga aylanaversa bu yoqdagilarga zarari yo'q uni uni o'ziga zarar o'sha odamni o'zi oxirati kuyib ketadi o'shanga ichimiz achib gapiramizki sen bu holatda ketsang tamom shirk holatda o'lgan bo'lasan deb va qol yana abu bakr roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi aytadilarki ular istiqomatda turganki olloh robbilari ekanligida ollohni rob deb tan olgan odam ollohni qonunini tan olishi kerak robni nimasi sayid ya'ni ega ma'nolaridan biri robbul hadiqa degani nima degani hadiqani egasi degani robbul bayt degani uyni egasi uyni egasi uyni hukmdorlik hukmdorlik kim huquqi uyni egasiniki xohlagan joyga xohlagan jihozini qo'yadi xohlagancha o'zgartiradi uyni u, u uyni egasi bo'ladi olamlar robbisi olloh olamlar robbisi bo'lgandan keyin xohlagan narsani xohlagan joyga qo'ymaydimi unga e'tiroz bildirsa siz uni ollohni rububiyatiga e'tiroz bildirgan bo'lasiz o'shaning uchun ham qadarga e'tiroz bildirgan odam ollohni robligiga tana qilgan bo'ladi shariatga e'tiroz bildirgan odam ollohni robligiga e'tiroz bildirgan bo'ladi inil hukmu illa lillah hukm faqat ollohniki degani bu ollohni rububiyatidan rob tamom to'la ma'noda boshqaruv uni qo'lida bo'lgan masalan inson hozir masalan olloh subhanava taolo bir tomondan robligini tan oladi bir tomondan tan olmaydi tan olayotgan joyi olloh yaratganligi olloh rizq berayotganligi olloh o'ldirishi bu narsalarni tan oladi lekin bizga hukmni kim qiladi desa yo'q o'zimizga o'zimiz uzum hukm chiqaramiz balki olloh taoloni qilgan hukmiga bu zulm bo'ldi deb ham gapiriladi ollohni shariati hozir bugungi kunda to'g'ri kelmaydi u yoki xato u narsalar bir ko'rib chiqish kerak bo'lgan masalalar erkak bilan ayolni huquqlarida ko'p kamchiliklarga yo'l qo'yilgan ayol huquqlari ancha joylarda erkaklar tomoniga qarab turib moyil bo'lib gapirilgan qarang qanchalik gaplar bular yer osmon titrab ketayotgan gaplar bular olloh haqiga ollohni zulmda va jaholatda ayblash bilmagan degan gap chiqadida va bilib qilgan bo'lsa zolim bo'ladi mana bu narsa ya'ni alloh subhanava taoloni rububiyatiga shundoq tana qilish bo'ladi hozir olloh subhanava taoloni hukmini tamomiy qabul qilmagan odam allohni rob deb rozi bo'lgan deb bo'lmaydi uni to'la ma'noda va bi muhammad sallallohu alayhi vasallam nabiyan va rasula bu juda keng ma'no bu til bilan aytiladi lekin ma'nosiga tushunsa inson ollohni rob deb tanogan odam ollohdan boshqadan umuman ollohdan boshqaga qaramaslik kerak u odam ibn abbos roziyallohu anhudan zaif san'at bilan rivoyat qilingan aytadilarki ala shahodati alla ilaha illalloh ho'p bu olloh subhanava taoloni kitobidagi eng oyatni ruxsat beruvchirog'i ya'ni ruxsat arhos oya degani eng oson oyat yani o'zi eng qulay oyat degani arhos degani o'zi ruxsatda qulaylik ma'nosi ham borda qolu robbinastaqomu degani la ilaha illalloh shahodati ustida istiqomat turgan istaqomu nimada istiqomat turgan ala shahadati an la ilaha illalloh la illaha illalloh shahodatini ustida istiqomatda turgan nima kishilar robbimiz olloh deb keyin la ilaha illalloh ustida mustahkam turgan odamlar degan oyatdagi eng ruxsat beruvchiroq narsa shu ya'ni bu ruxsat beruvchiroq degani o'zi eng to'g'ri kelgan va eng haligi mos kelgan narsa shu robbim olloh degani la ilaha illallohda nima istiqomatda turish degani agar is, la illaha illallohda turmasa u robbim olloh deganligi -like, hech qanday ma'nosiz bo'lib qoladi va xuddi shunga o'xshagani anasdan mujohiddan asvad ibn hiloldan zayd ibn aslamdan suddiydan ikrima e va boshqalardan rivoyat qilingan va umar ibn xattob roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi u kishi minbarda turib mana shu oyatni o'qidilar deb o'qib aytdilarki lamyarug' tulkini u yoqqa bu yoqqa dumini burgani kabi o'ynamagan yoqqa ya'ni shariatda o'ynab ketavermaydi uyoqa hali uyoqqa hali bu qilib turib bu narsa shariat o'yinchoq narsa emas bu shuning uchun ham inson haligi ba'zi odamlar men diplomatman men gapimdan tutib ololmaydi deb o'ylaydida hali qarasangiz u yoqdan aylanadi hali qarasangiz bu yoqdan aylanadi bu narsani olloh bilib turibdi aqlli odamlar bu narsani biladi inson nimaiki qilsa o'ziga zarar qiladi tulki hozir bu kishini aytgan umar roziyallohu anhuni aytgan gaplari xuddi tulki u yoqqa buyoqqa nima qiladiku toplaydi buriladi o'sha dumini bitta aylantirsa ko'rgan odam bu yoqqa ketdi deb o'ylaydi o'zi dumini yani, bir tashlagan bo'ladida bu yoqqa ketadi o'zi ana o'shanday uyoqqa bu yoqqa toplamaydigan odam degani to'g'ri olloh robbim olloh dedimi ollohni buyrug'ini bajaradi ali ibn Abi Talha, dan rivoyat qilinadi yo u şey kishi rivoyat qiladilar ibn abbosdan alloh taoloni ushbu oyatida oyatidaou oyatida aytdilarki istaqomu ala adaifaoi istiqomatda turish degani allohni farzlarini ado qilishda istiqomatda turgan odamlar degani ya'ni e, abu bakr roziyallohu anhu shirk keltirmagan odamlar dedi umar roziyallohu anhu tulkiga o'xshab toplamagan odamlar dedi hop ibn abbos roziyallohu anhu farzlarni bajargan odamlar dedi bir biriga teskarimi bu ma'nolar hammasi bir birini ustiga quriladigan mutalozim ma'nolar mutalozim o'zi iymonda mustahkam turgan odam farzni bajarmaydimi nima bo'lsa ham qalbing toza bo'lsin deydiku shariatni bajarmasang ham qalbing toza bo'lsin bu yolg'onchini gapida bu chunki qalbi toza odam iloji farzni bajarmay iloji yo'q farzni bajarmayaptimi u qalbi toza emas degani qalbi toza odam albatta farzni bajaradi degani abu oliyadan rivoyat qilinadi aytadilarki keyin olloh uchun din va amalni xolis qilgan odamlar degani istaqomu degani nima e, din va amalni xolis qilgan bu ham shu mutalozim ya'ni shu gaplarni yuqoridagi ma'nolar ichiga kiradi qotadadan <laughs> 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 rivoyat qilinadi aytadilarki ala alat ollohni toatida istiqomatda turgan deganlar hasan hasan basi aytadilar u kishi mana shu oyatni o'qisalar aytadilarki allohim anta robbuna farzuqnal istiqomat ey robbimiz sen bizni ey olloh sen bizni robbimizsan bizga istiqomatni rizq qilib bergin deydilar ya'ni istiqomatda o'zing robi robbimiz olloh deganlar va istiqomatda turganlar dediku alloh taolo mana biz aytdik robbimiz olloh deb aytdik buyog'iga o'zing bergin endi istiqomatni o'zing nasib qilgan der juda ham bir jomiy bo'lgan ma'no bu duo ولعل من قال ان المراد الاستقامه على التوحيد مقصد التوحيد استقامه تروش ديان لردك يانكي تولق توحيد الذي يحرم صاحبه على النار بو صاحبنا دوزاك حرام قلت توحيد تايتيان بو لا اله الا الله معناها سنه رو يبكيت خارج شنكي اله أو معبود الذي يطاع فلا يعصى تايت قلنا ديان اوصي undan qo'rqib uni ulug'lab kilib, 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 ee, Allahne, va mahabatan undan haybatlanib uni yaxshi ko'rib umid qilib tavakkal qilib duo qilib ibodat qilinadigan allohni unga osiy bo'linmaydigan mabudni aytiladi olloh deb va masiyatlar hammasi mana shu tavhidga nima putur yetkazadi masiyatlar hammasi tavhidga putur yetkazadi chunki bu havoni davatchisiga ijobat qilish degani havoni davatchisi bu shayton shaytonga ibodat qilish bo'ladi o'zini ilohini havoy nafsi qilib olgan odamni ko'rdingmi degan inson qarang hozir havoy nafsini alloh taolo aytyaptiki ilohi deyapti insonni ilohi bo'lib qoladi ya'ni u buyuruvchi qaytaruvchi agar havo nafs bo'lib qolsa o'tirg'izuvchi turg'izuvchi havoy nafs bo'lsa demak havoy nafs uni ilohi bo'lib qoldi uni mag'budi havoy nafsi olloh emas ko'rinishda musulmon bo'lib ko'ringani bilan lekin u shariat buyrug'i bilan yurmaydi shariatga qilayotgan amallari havoyi nafsiga to'g'ri kelgani uchun qiladi havo nafsiga to'g'ri kelganligi ki uchun qiladi havo nafsiga to'g'ri kelmagan joyda shariatga amal qilmaydi bu juda judayam ko'p buni misoli voqeda juda ham ko'p ribo bilan shug'ullanayotgan odamlar bilmaydimi riboni haromligini judayam yaxshi biladi davomiy qiladida bu ribo bilan shug'ullanayotgan odam davomiy ishi shu ertalabdan kechgacha ribo harommi desa olloh o'zi kechirsin deydi namoz o'qiydi sadaqa qiladi ehson qiladi nimaga sadaqa qilyapsan nega ehson qilyapsan desangiz savob bo'lsin deb qilyapti undan ko'ra ehsoningni qilma mana bi to'xtat bu ishingni olmaydi nima uchun havoy nafs qo'ymaydi shahvat qo'ymaydi ana shu ba'zan ehson qilish shahvat bo'ladi odamga shuning uchun bir xil kofirlarni ko'rasiz ehson qilganligini insonni o'zi tabiatida bor bo'lgan narsa ehson qilish yaxshilik qilishda odam yuragi yumshaydi birovni xursand bo'lganligini ko'rib o'shanga yaxshilik qilgan bo'ladi oxiratga iymon keltirmagan mushriklar ehson qilishi mumkin masalan jamiyatlar ochib butun yetim misrlarga kambag'allarga yaxshiliklar qilishi mumkin ular demak ehson qildi degani yaxshilik qilib qoldi degani emas shuning uchun ba'zi odamlarni aldanadiki mana men yaxshilik qilyapmanku deb aldanadida kimdir masjid qurib beryapti yoki bir yetimlarga yordam qilayotgan joyi bor yaxshilik ehson o'rinlari bo'ladi ana yani shu narsa ham aslida tekshirib qarasa o'zini ichi nafsidagi o'sha havoyi nafsiga to'g'ri kelayotgan bo'ladi yaxshilik qilgisi keladi odamni ana bu narsani biz inson to'g'irlab olish uchun o'sha qalbidagi hukumat ollohni hukumati bo'lsa olloh aytganligi uchun bo'layotgan bo'lsa ana bu narsa boshqa bo'ladi keyin hasan roziyallohu anhu aytadilar va boshqalar bu havoy nafsiga ibodat qilgan odam degani biror narsani xohlamaydi illa o'shani qiladi nimani havoy nafsi tutsasa o'sha narsani qilaveradigan bu. odam degani mana bu narsa tavhidda istiqomatda turishga teskari bo'ladi bu havoi nafsini ishini qilaveradotgan odam zino qil desa zino qilsa aroq ich desa aroq ichsa nima bo'lsa qilib ketaversa bu tavhidda istiqomatda turdi deyilmaydi u odam ammo qul amantu billahi deb aytgin deb rivoyat qilingan hadisda ala rivoyati man rava qul billahi istaqim hadisdaatilollohga iymon keltirdim dedi de, keyin istiqomatda tur degan odamlar rivoyati bo'yicha bu ma'no tushunarli ya'ni bu masiyat ishlarni qilmaslikka bu hadis teskari bo'ladi chunki iymon unga solih amallar ham kiradi salaf min hadis va ularga ergashgan keyindan kelgan ahli hadislarda iymon deganda solih amallarni qilish ham kirib ketadi amantu billah degani ki ollohga iymon keltirdim degani bu til bilan iqror bo'lish qalb bilan tasdiqlash va butun a'zolar bilan toatlarni qilish va masiyatlardan to'xtash hammasi mukammal nima deyiladi iymon iymon deyiladi mana shunday bo'ldi keyin nima davom et mana shunday o'lguningcha mana shu turishda davom et bu rivoyat bo'yicha ma'no tushunarli

rasulullohni va rasulullohga ergashganlarni istiqomatda turishga buyurdi va ularga buyurilgan narsadan o'tib ketmaslikka buyurdi bu o'tib ketish tug'yon degani haddan oshish va xabar berdiki annahu basirun bi amalihim alloh taolo ularni amallarini ko'rib turibdi ular amallaridan xabardoramallardan xabardor ekanligini xabar berdi alloh taolo aytadiki mana shuning uchun da'vat qiling ya'ni shunga da'vat qiling odamlarni va istiqomatda turing qanday buyurilgan bo'lsangiz shunday turing vala atta ularni havosiga havo nafsiga ergashmang degan ularni havosi degani o'sha din dushmanlarini mushriku kofirlarni ahli kitoblarni havoy nafsiga ergashmang ular har narsa deydi buyoqqa o't deydi ozroq yumsha deydi biz tomonga ozroq qara deydi bir yil bizni olahamizga ibodat qilgin bir yil seni olahangga ibodat qilamiz deydi har xil narsalarni ular taklif qilaveradi taklif qilaveradi bu narsada yagona salomat yo'l rasulullohni yo'li biz uchun bu hayotimizda bunaqangi fitnalar juda judayam ko'p bo'ladi bundan salomat qolaman degan odam rasulullohga to'liq ergashsa ular pul taklif qilgan rasulullohga mansab taklif qilgan shu ovozingni o'chirgin shu tavhid kalimasini gapirmagin senga pul yig'ib beramiz seni o'zimizga podshoh qilamiz xohlagan ayolingga uylantirib qo'yamiz rasululloh birorta narsani qabul qilmaganlar agar o'ng yelkamga quyoshni chap yelkamga oyna olib kelib qo'ysalaring ham shu ishdan to'xta desanglar men to'xtamayman deganlar alloh taolo sizlar bilan meni o'rtamda bir ajrim qilmaguncha bu ishda davom etaman ana shu rasulullohni o'zlariga podshoh qilaman deganda rasululloh podshoh bo'lib turib keyin sekin sekin o'zim podsho bo'lganimdan keyin yonimga ishonchli abu bakr umarlarni yig'ib yig'ib keyin bilganimni qilaman desa bo'lmasmidi mana bizga hozirgi kundagi bir katta manhaj nimasida bu nuri podshoh bo'lsa inson podshoh bo'lgandan keyin to'g'rilikni mana qilib ketaman deb desa bo'lmasmidi ular podshohlikni taklif qilgan rasulullohga agar podshohlikni xohlasang senga o'zimizga podshoh qilamiz degan bo'pti bo'lmasa kelishdik men podshoh bo'laman deb bir yil yarim yildan keyin sekin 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 o'zini odamlarini qo'yib endi bugundan boshlab butlarni sindiramiz hamma allohga ibodat qiladi desa bo'lmasmidi demak ahu yani, yani yani bu abadan bu narsa bo'lmas ekan vaa tattab ularni havoyi nafsiga umuman ergashmang degan ya'ni ularga umuman moyil bo'lmang degan alloh taolo agar sizni saqlamaganda edi ozroq bo'lsa ham ular tomonga moyil bo'lib ketib qolardingiz degan ana shuning uchun rasulullohni yo'llarida ozroq bo'lsa ham kofirlar tarafga moyil bo'lish ularga itoat qilish degan narsa bo'lmagan ana shu narsa bizga qiyomat kunigacha nur bo'lib qoldi hidoyat bo'ldi qotada umira muhammad sallollohu alayhi ala amrillah qotada aytadilarki muhammad sallallohu alayhi vasallam ollohni amrida istiqomatda turishga buyurildilar degan sariy aytadiki qur'onda bu ham teskari emas ya'ni qur'onda istiqomatda turish degan nima degani qur'onni ichida rububiyat ma'nosi ulughiyat ma'nosi faroizlar va masiyatlardan chetlanish bormi hammasini qur'on bayon qildi to'g'ri so'z bo'lish masalan xiyonat qilmaslik va boshqa boshqa qur'onni mahkam tut va shunda istiqomatda tur desa qur'onda tur desa bo'ldi kana hulqul qur'an rasulullohni xulqi haqida so'ralinganda osha odamiz nima dedilar rasulullohni xulqi qur'on edi degan rasulullohni hayoti qur'on edi demak e, ana shu istiqomatda ollohni istiqomatda tur degani qur'onni ustida mahkam tur degani desak ham to'g'ri bo'ladi hasan rasulullohu anhudan rivoyat qilinadi rahimllohd aytadilarki mana shu oyat nozil bo'lganda rasululloh sallallohu alayhi vasallam yengshimardilar hech ham kulib ko'rinmaganlar keyin ibn abi hatim buni chiqargan ekan ya'ni juda jiddiylikni kasb qilgan bu keltirgan bu narsa qushayriy va boshqalar ba'zilardan keltiradi an nabiya sallallohu alayhi vasallam filmaa rasulullohni tushida ko'rgan ekan bu kishi aytgan ekanki ey rasululloh siz hud va uni sheriklari meni qaritdi degan ekansiz undan nima joyi qaritdi sizni hud va suhud surasini sheriklari ya'ni o'sha atrofdagi suralar qola taala rasululloh javob bergan ekanlarki alloh taolo mana bu so'zi fastaqim kama umi qanday buyurilgan bo'lsang shunday istiqomatda turgin degan joyi dedilar bu istinos uchun aytilayotgan narsa ya'ni tushda ko'rib rasulullohdan bir narsa so'rasa aytgan gaplari o'zi zotan bu ma'no qur'onda bor hadisda bor bo'lgan ma'no alloh aziz vajallar aytadikiayting muhammad sallallohu alayhi vassallam men xuddi sizlarga o'xshagan bir oddiy insonman lekin yuha ilayya menga vahiy qilinadi annama ilahukum ilahu vahid sizlarni ilohlaring yolg'iz ilohi ya'ni rasulullohga vahiy qilingan narsani xulosasi ilahukum ilahu vahid degan ma'no qur'on mana shu ma'no atrofida aylanadi tavhid ustida ma'nosia haqida aylanadi fastag'qimu ilayhi sizlar o'shanda mustahkam turinglar vastag'firuhu va istig'for so'ranglar o'zi istiqomat ila bilan kelmaydi istag'qimu alayhi bo'ladi ilayhi degandan keyin ilayhida demak istiqomatni ichida qasd qilish ma'nosi ham tiqilingan bo'ladi bu arab tilida tadmin deyiladi يعني فاستقيم استقام وأنهم لو استقاموا على الطريقه لاسقيناهم أَنْ غدقا يعني استقاموا على على الطريقه لكن استقام الى فاستقيموا اليه واستغفروه استقيموا الى إليه واستغفروه أنا الى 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 إليه الى tushuntira oldimmi buni oti nima deyilar ekan tavmin deyiladi ya'ni bitta fe'lni ma'nosi buni ichiga kirgizilgan bunaqa nimalar qur'onda juda ham ko'p nima uchun ala bilan kelmay ila bilan kelsa fastaqimu ilayhi degani demak unda mustahkam turinglar o'shani qasd qilinglar degani o'shani topib mahkam ushlanglar degani fastaqimu ilayhi vastag'firuhu uni qasd qilinglar u tarafga o'tinglar va undan istig'for so'ranglar ilohu alloh subhana va taolo bizni yagona ilohimiz degan narsa ya'ni qur'onni xulosasi vahiyni xulosasi o'zi shu shirk keltirgan odamlar butun qur'onni xulosasiga kofir bo'ladida masalan qabrga borib so'rasa bo'ladi deydigan odamlar o'liklardan so'rasa bo'ladi deydigan odamlar qur'onna shuncha boshidan oxirigacha keltirgan ma'noni yig'indisiga kofir bo'lib o'tirgan bo'ladi qarang qanchalik darajada adashish bu narsa alloh taolo dinni umuman iqomat qilishga ya'ni bajarishga buyurdi xuddi olloh taolo aytgani kabi s sizlarga olloh taolo dindan nuh alayhissalomga vasiyat qilgan narsani shariat qildi va sizga biz vahiy qilgan narsa vaana ibrohim va musa va isa va biz ibrohim musa va isaga vasiyat qilgan narsalarki dinni qoyim qilinglar va unda dinda firqalanmanglar dinda firqalanish degani dinni tashlash bilan bo'ladi dinda firqalanish degani dinni mahkam ushlab turgan odamga sen firqalanyapsan degan odam o'zi firqalangan bo'ladi mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelishidan oldin go'yoki qurayish hammasi hammasi yaxshi bo'lib yashab turuvdi rasululloh kelganlaridan keyin bo'linib ketdi ota bola ajraldi er xotin ajraldi aka uka ajraldi qul sayiddin aytganini qilmay qo'ydi ular aynan rasulullohni shu bilan aybladi sen dedi kelib bizni ajratding tafriqaga sabab bo'lding aslida tafriqa bu narsa tafriqani biz ma'nosini bilib olishimiz kerakki birlashish degani tavhid ustida birlashiladi mana shu tavhidga zid bo'lgan kishilar tafriqani ular qilgan bo'ladi chunki asl o'zi tavhid vala fihi unda dinda firqalanmanglar dedi va kitobidan bir qancha o'rinlarda namoz o'qishga buyurdi xuddiki tavhid ustida istiqomat qilishga buyurgani kabi mana shu oldingi ikkita oyatdaayatayn oldingi ikkita oyatda vatiok sirotil mustaqim istiqomat degani bu siroti mustaqim yo'li siroti mustaqim yo'liga tushish degani o'zi sirot degani o'zi nimada arab tilida sortdan sort degani luqmani oson yutishda aytiladi sirot shunday narsa bo'ladiki xuddiki luqmani luq qitib yutib yuborsangiz oson o'tib ketadiku sirot degani to'g'ri yo'lda oson yuriladi mustaqim yo'l sirot keyin ham to'g'ri bo'ladi ham keng bo'ladi ham to'g'ri ham keng bitta bo'ladi keyin ikkita nuqtani o'zi to'g'ri chiziq degani nima degani to'g'ri chiziq tarifini kim biladi bunday <coughs> chizilgan narsani ikkita nuqtani birlashtiradigan eng yaqin chiziq ikkita nuqtani birlashtiradi chiziq bunday qilib chizsa ham birlashtiradi lekin to'g'ri chiziq degan nima degani ikkita nuqtani birlashtiradigan eng yaqin masofadagi chiziq to'g'ri chiziq deyiladi agar sal qiyshiq qiyshiqhisa ham u to'g'ri chiziq bo'lmadi sirotin mustaqim ana shunday bo'ladi eng ollohga olib boradigan yagona va yaqin yo'l to'g'ri yo'l oson yo'l sirotin mustaqim ho'p siroti mustaqimda istiqomat qilish va va turish dinul qayyim turishsiroti mustaqim bu to'g'ri yo'l ta'rijin anhu yumnatan va va yamnatan yasra undan na o'ngga na so'lga burilmasdan mahkam turish va zalika fi ala kulliha bu narsa butun toatlarni hammasini qilishni o'z ichiga oladi umumiy o'z ichiga oladi zohiriy toatlar bo'lsin botiliy toatlar bo'lsin va manhiyatlarni hammasidan chetlanishni o'z ichiga oladi demak bu vasiyat butun dinni hammasini hislatlarini jamlovchi bo'ldi amantu qul amantu billahi mastaqim degani xuddiki rasulullohga ey rasululloh menga bitta narsani ayting sizdan keyin so'ramayn degan gapiga to'liq javob bo'ldimi bu mana shuni qilgin bo'ldi degani va alloh aza vajallan so'zida fastaqimuilayhi vastag'firuu deganda ishora borki unga buyurilgan istiqomatda odam kamchilikka yo'l qo'yishi lobut ekan buni qayerdan bildik biz vastag'firuh ya'ni qancha qilsanglar ham baribir gunohga yo'l qo'yasizlar bu narsa tavbani taqozo qiluvchi istig'for bilan tuzatilinadi va istiqomatga qaytish bilan tuzatilinadi mana yani. ge bu narsa insonni inson farishta emaski inson gunoh qiladi shariat mana shu gunoh qilgan odamlarni to'g'rilashni o'rgatdi mahkam turinglar qo'ldan kelgancha va istig'for so'ranglar kamchilikka xatoga istig'for so'ranglar degani nabiy sallallohu alayhi muaz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni muazga aytgan gaplariga o'xshaydiki alloh taolodan sen qayerda bo'lsang ham taqvo qilgin va yomonlikka yaxshilikni ergashtirgin uni o'chiradi biz buni qancha vaqt sharhladik bu hadisda nabiy sallallohu alayhi vasallam xabar berganlarki odamlar istiqomatda turishga toqat qilisholmadi haqiqiy istiqomatda ya'ni to'g'ri haqiqiy e, buyurilganday turaolmadi xuddiki imom ahmad va ibu moja savbani hadisdan chiqargani kabi nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar istaqimu valan tuhsu ya'ni sizlar istiqomatda turinglar hech qachon hammasini bajara olmaysizlar lan tuhsu degani nima hammasini ya'ni eplab qila olmaysizlar baribir shuning uchun ham odamlarga aytilayotgan narsa shuki qo'ldan kelgancha ya'ni qo'ldan kelgancha harakat qilinadi butun hammasini dinni hammasini to'liq bajaraman bitta ham qoldirmayman deb harakat qilamiz lekin qilolmaymiz ya'ni buni hammasini sizlar qilolmaysizlar bilinglarki sizlarni amallaringni eng yaxshisi namoz shuning uchun ham eng haligi kerak narsalarni la budda minhu bo'lgan narsalarni aytib qo'yaptilarki namoz o'qinglar va tohiratga faqat mo'min odam muhofaza qiladi demak qo'ldan kelgancha mana shu narsalarni <laughs> qilolmaymizmi zinodan saqlan desa olmaymizmi masalan haromdan <laughs> saqlan aroq ichma zino qilma harom yema birovni narsasini yema zulm qilma qilsa bo'lmaydigan bu ishlarmi bular qilamiz mana shu qo'ldan kelgancha qilamiz va shu qilish asnosida masalan kimnidir g'iybat qilib qo'yasiz ba'zan masalan namozga uxlab qoladi odam mana shunga o'xshagan bir gunoh kamchiliklarga odam yo'l qo'yib qo'yaveradi ana shuning uchun istig'for so'raymiz alloh taolodan istig'for so'rashimizni o'zi ham istiqomatdan o'sha kamchilikni to'g'irlab olishni o'zi ham istiqomatdanda bu imom ahmadni rivoyatida keladi saddidu va qoribu bu juda ham ajoyib bir bizga manhaj bu saddidu va qoribu saddidu degani nishonni to'g'ri uringlar nishonga to'g'ri uringlar ya'ni maqsadga odam to'g'ri maqsadga qarab boringlar agar borolmasanglar ham yaqinlashtiringlar degani ya'ni sizni otgan o'qingiz nishonga to haligi o'ngga urmasangiz ham hech bo'lmasa bir o'sha nimaga hech bo'lmasa o'sha nima nishonni yaqinrog'iga borib tushsin deganida hech yoq bu qaratib otmang deganida mana shu tomonga qarab turib shu to'g'ri yo'lga qarab yur degani saddidubu m'mi tohiratga mo'min kishigina muhofaza qiladi qarang rasulullohni tarbiyalarini tohirat bilan tarbiya qilganlar namoz bilan tarbiya qilganlar o'tirib soatlab siyosatdan gaplashib soatlab dunyo xabarlaridan gaplashib hech birorta bir ma'nosiz mantiqsiz bir majlisdan turib ketish anaqa borganda birorta bir, bir, bir foyda bermaydigan narsa bilan ajralish bu narsa rasulullohni dinidan emas bu narsa rasulullohni tarbiyalari shu tohrat va namoz ba'zi odamlar uchun bu tohrat namozlar hali ham shu tahrat namozdan gapirib yotibdi deydi o'n yil oldin o'n yil oldin misrga e borsam kutiba alaykumu siyam degan oyatni eshitgandik hali ham shuni gapirib yotibdi ekan bular deydi bizlarda de ancha rivojlanib ketgan hozir bularda haliyam kutiba alaykum siyam deb gapiryapti deydi boshqa nima deyish kerak endi odamlarni tarbiyasi o'zi mana shu bilan tarbiyalanadi bundan boshqa yo'l yo'q o'zi tohratga mo'min kishi muhofaza qiladi bu misol albatta tohrat o'sha mo'min kishi albatta shunday bu misol o'sha tohorat qilishda odamni qalbi poklanadi ollohga ibodat qilyapman degan bo'ladi bu agar tahrat qilib yurgan odam buni sezadi o'zi qalbidagi o'sha nurni torat qilib yurgan odam sezadi torat qilmagan odam buni tushunmaydi umrida mustaf qilmagan odam buni farqiga ham bormaydi sohiha hayida abu xurarradan rivoyat qilinadi nabiy sallallohu alayhi vasallamdan aytadilarki saddidu va qoribu saddidu va qoribuni ma'nosini tushundik sadat degani u istiqomatni haqiqati ya'ni istiqomat degani sadat to'g'rilik degani sidat nima sidat nima sidat va sadat to'g'rilik degani sidatchi sadat degani ustigizdagi to'lashingiz kerak bo'lgan narsani to'lash degani bilkasr ammo bil fath bo'lsa fatha sadat bo'lsa to'g'rilikdanbu well sadat degani e, jamiki so'zlarda amallarda maqsadlarda hammasida isobat to'g'ri topish to degani xuddiki nishonga to'g'ri otib f o'qni tegizayotgan odamday sadat degani o'sha nishonga to'g'ri otib nishonga to'g'ri urgan odam saddada degani o'sha şey, nishonni to'g'irlab uringlar degani nabiy sallallohu alayhi vasallam ali roziyallohu anhuga buyurganlar alloh aza va jalladan sadad va hudani so'rashdi ya'ni alloh taolodan sadat to'g'rilik va hidoyatni so'ra keyin unga aytdilarki ko'r bis sadat sadat deganda sen hayolingda o'qni to'g'irlashing xayolingga kelsin ya'ni sad ollohim men sendan sadatni to'g'rilikni so'rayman degandagi hayoling o'qni kamonda o'qini to'g'irlagan paytingdagi qanday to'g'irlaydi odam o'qini nishonni qanday olasiz to'g'irlaydi ya'ni butun hamma tomonni mo'ljallaysiz va bil huda hidoyat deganda hidoyat aka hidoyata yo'lga bo'lgan hidoyatingni hayolingga keltirib o'shani so'radiganlar ma so'ra min al muqarabatu muqoraba degani va vaqoribu dedilarku saddidu va qoribu qoribu degani mqsad nishonga yaqinlashgan narsaga tegizish degani idalam yusibil agar nishonni o'ziga tegmasa agar nishonni o'ziga bormasa ham o'shanga yaqinroq borish degani lekin shu shart bilanki lekin sada to'g'ri borishni qasd qilganligini rejalashtirgan bo'lish sharti bilan va isobatil g'oroz va maqsadga to'g'ri yetkazish o'shanda buni nimasi muqorabasi qasdsiz bo'lib qoladi ya'ni u qasd qilgan paytda muqorabada o'zi niyat nima bo'lishi kerak niyat yaqiniga urishmi yo o'ziga urishmi o'ziga urish bo'lishi kerak o'ziga otsangiz ham yaqinrog'iga borib tushsin mayli yaqinrog'iga borib ham tushsin lekin sizni nimangiz niyatingiz nima bo'ladi o'ziga urish bo'ladi shunday ya'ni bu narsa bizga juda katta bir hayotiy bir manhajni beradi ilm o'qishga o'qiydigan tolib ilmlarga ha o'qib buxoriy bo'lib ketolmaymiz biz masalan oldingilardak kitoblar tom tom kitoblar yozaolmaymiz lekin saddidu va qoriy bu hech bo'lmasa o'shalarni yo'liga tashvoqqa yurish bilan bo'lsa ham shularni yo'lida shu o'rmalab shularni orqasidan ketishni o'zi bir katta narsa o'zi va bunga dalat qiladi nabiy sollallohu alayhi vasallamni hakamini hazan hazan nima kalafiymi ekan kulafiyni so'zlaridagi gaplari ey odamlar sizlar men buyurgan hamma narsaga sizlar toqat qil olmaysizlar amal qil olmaysizlar lekin to'g'irlanglar va xursand bo'linglar mana bu narsa işte, hozirgi kunda juda kerakligi vasvasa bo'lib qolgan odamlardan vasvasani ketkazadi xuddiki mo'minlar bo'ldi hech narsa bir foydasi yo'qday shuncha yildan beri amal qilib amal qilib charchab qolganday va foydasi yo'q ekan musulmonlar hech bir zafarga erishmas ekan bu qachon qarasang mana shu musibatlaru boshqalar ketma ket kelaverar ekan degan narsa odamni orqaga tortib qo'yadi shuning uchun rasululloh doim xursand qilganlar a o'zi payg'ambarlarni xulqi rusulan birinchi xulqi nima mubashirina va monzirin xursand qiluvchi bo'lishi kerak xafa qiluvchi emas bir xil da'vatchilarni qarasangiz faqat odamni kayfiyatini tushiradi foydasi yo'q qilganlaring deydi hayit kuni namozga no. kelgan haytga odamlar hamma xursand bo'lib o'tirgan paytda imom chiqib endi sizlarga hozir deydi alloh taolo right? ajr beradi deb o'ylaysizlarda endi qilgan ishlaringga namoz o'qimagan bo'lsanglar ro'za tutganlar umid qilib o'tirmanglar ro'zadan deyapti haqiqatdan ko'pchilik odam namoz o'qimaydi ro'za tutgan hayitga kelgan ha endi shuncha amal qilibdi ekan bir xursand qilib bu ajr mukofotni olloh beradi inson cho'ntagidan bir narsa bermaydi mana bu narsa o'sha payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yo'llariki va abshiru xursand xursand qilinglar odamlarni nima nima qilmanglar bezitmanglar degan ya'ni haqni gapirayotgan domla o'ylasin meni deydimi bilmayman shu bir xil da'vatchilar juda ham qo'pol va qochiruvchi bo'ladi bu fiqni bilmaganligidan ma'no shuki iqsidut tasdid sizlar to'g'ilashni qasd qilinglar isobatni ya'ni mo'ljalga tegishligini tegizishni qasd qilinglar istiqomatni qasd qilinglar chunki ular amalni hammasida agar to'g'ri qilsalar edi hamma ishni qilgan bo'lardilar ya'ni o'sha narsani amalni hammasi agar to'g'ri to'g'ri nima qilsa to'g'ri bajargan bo'ladi eibiz oxirigacha olib borolmaymiz masalan namozda kama umirna o'qiyolmaymiz baribir lekin nima qilamiz harakat qilamiz billahi billahi istain saddiduallohdan madad so'ra hech ojiz qolma ya'ni bishaimina dulja kechasidan bir narsadan yordam olgin iloji boricha oldinga qarab harakat qilgin degani bu narsa hayotdagi mana shu harakat man chumolilarni harakati qanday qarasangiz qimir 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 tashaveradi bir narsani bitta bargni ko'tarib keladi o'zidan o'n baravar katta bargni harakat qilaveradi harakat qilaveradi bitta cho'pga tiqilib qolib o'tkazib ketadi oxiri qarab o'tirsangiz bir narsa qilib lekin <laughs> to'xtab qolmaydi hech qachon borib sheriklarini aytib keladi bo'lmasa kuchi yetmasa uch to'rt kishi bo'ladi boshqa qiladi tortib olib ketadi o'shani ana shu narsa bizga hayot yo'limizni manhajimiz shu o'zi hech qachon inson bir joyda to'xtab qolish ojiz bo'lib qolishi kerak emas istiqomatni aslisi qalbni tavhidda istiqomat turishi o'zi asli boshi ilmdan boshlanadi bu narsa to'g'ri ilm o'rganishdan boshlanadi ma'rifatulloh haqida gapirganimizda bu narsalar haqida ko'p aytgan edik abu bakr siddiq va boshqalar alloh taoloni oyatini tafsir qilgan qilganoya bular ollohdan boshqaga qaramagan degan istaqomu degani nima ollohdan boshqaga robbimiz olloh dedida de, keyin boshqasiga qaramadi xuddi abubakr roziyallohu anhuni tafsiriga o'xshagan qachoniki agar qalb allohni ma'rifatida istiqomatda tursa ollohdan qo'rqish ollohni ulug'lash ollohni mahabbati ollohdan haybatga tushish qo'rqish bu ham va ollohni yaxshi ko'rish ollohni iroda qilish ollohdan umid qilish ollohga duo qilish tavakkal qilish va aollohdan boshqasidan yuz o'girish ana shularsalarda mustahkam istiqomatda tursa a'zolarni allohni toatida nimasi toati hammasi istiqomatda keladi to'g'ri keladi shu yerdan haligi odamni yolg'onchiligini bilamizki qalbim toza sen si amal qilmasang ham ro'mol o'ramasam ham qalbim toza namoz o'qimasam ham qalbim toza degan odamni yolg'onchiligi chiqadi bu yerdan chunki qalb u a'zolarni podshosi bo'ladi vahiya junuduhu va a'zolar bo'lsa uni askarlari agarda podshoh istiqomatda bo'lsa uni askarlari va xalqi istiqomatda bo'ladi podshohni o'zi aynigan bo'lsa ana bu buyoqdagilarda hamma joyda kriminal boyagi nimalar poraxo'rlik narsa hammasi rivojlanib ketaveradi haligi bizda buni bitta qilib turib baliq nima deydi boshidan sasiydi deb qo'yadi bu narsa o'sha bu qalb insonni bosh podshosi qalbi qalb isloh bo'lsa tamom boshqa joylar joyiga keladi nima bilan isloh bo'ladi qalb ma'rifat bilan ilm bilan isloh bo'ladi shuning uchun ham ilm o'rganish <laughs> farz o ilm o'rganmasa ham amal bersin foyda foydali amal qilsin deb odamlar o'zini o'zi aldaydida o'sha foydali amalni nima o'rgatadi ilm o'rgatadi va xuddi shunday alloh taoloni oyati tafsir qilingan hanifa dinga yuzingni hanif holatda yuzingni dinga qaratgin deganda bilo alloh subhanava taoloni qasd qilishni ixlosi bilan va alloh yolg'iz sheriksiz alloh taoloni o'zini iroda qilish bilan v va a'zolardan qalbdan keyin uni istiqomatiga rioya qilinaditgan eng katta narsa til ya'ni qalbda birinchi qalb isloh qilinadi keyinchi til chunki bu qalbni tarjimoni qalbni ta'bir qilib beruvchisi qalbdagi narsani tushuntirib beruvchi narsa til bo'ladi shuning uchun ham nabiy sallollohu alayhi vasallam istiqomatga buyurgan paytlarida o'shandan keyin tilni tiyishga tavsiya qildilar tilingni tiy dedilar mustad imom ahmadda anas roziyallohu anhudan u kishi nabiy sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilib aytadilar aytadilarkishini iymoni istiqomatda bo'lmaydi hatto uni qalbi istiqomatda bo'lmaguncha va qalbi istiqomatda bo'lmaydi hatto uni tili istiqomatda bo'lmaguncha ya'ni biz insonni tili istiqomatda bo'lmaganligidan bilamizki qalbini istiqomatda emasligini qalbi istiqomatda bo'lmadimi demak uni iymoni istiqomatda emas degani o'zi aslida iymon iymon nimani ustiga quriladi ma'rifat ustiga quriladi iymon ma'rifat ustiga demak iymoni ma'rifati yaxshi bo'lmasa iymoni yaxshi bo'lmaydi iymoni yaxshi bo'lmasa amali yaxshi bo'lmaydi tili yaxshi bo'lmaydi inson masalan nima uchun so'kinib gapiradi nimaga faxsh gaplar gapiradi nega yolg'on gapiradi tili bilan demak uni qalbida muammo bor iymonida muammo bor iymonida nima uchun muammo bor ma'rifatida muammo bor noto'g'ri bilib olgan odam ana shu odamni programma deydida bu narsani o'sha ma'rifat bu programma bu noto'g'ri bilib oladi masalan hozir odamlar tijoratchilarda bir qoidalar bor yolg'on gapirmasa bo'lmaydi deydi ba'zan yolg'on gapirib turmasang deydi foyda bo'lmaydi aldab ketadi odamlar deydi bu ma'rifat mana qarang o'sha yolg'on gapirishsa bo'lmaydi degan yolg'on gapirish kerak degan qoidani qo'yib olgan demak bu yolg'onni endi hijolat bo'lib gapirmaydi din qilib gapiradi o'ziga yo'l tutib gapiradi mana shu shiyalardagi yolg'on bu din shuning uchun ham o'sha taqiya yo'liga kirgan odamlar qarasangizki yolg'onni ko'zi pirpiramay gapiradi nimaga bunday desangiz uni diyonatan gapiradi uni ana shundaki buni sababi o'sha qalbidagi ma'rifati bilim noto'g'ri shakllangan ho'p musnad imom ahmadda anas roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sallallohu alayhi vassallam aytgan gaplari bni o'qidigan termiziyda abu said al hudriydan rivoyat qilingan marfu va mavuf qilib ida asbaha ibnu adam agar odam tong ottirsa ya'ni ertalab uyqudan tursa a'zolar hammasi tilga qarab turib iltijo qiladi ya'ni tilga qarab turib iltimos qiladi degan ma'noda tukafir degani hozir bu yerda tildan iltimos qiladi aytadiki ollohdan bizni boramizda bizni haqimizda ollohdan qo'rq seni deb biz b qolmaylik tili bilan odam yolg'on <laughs> gapirsa <laughs> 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 kaltak qayerga kelib tushadi orqaga kelib tepadi masalan tili bilan yolg'on gapirganligi uchun tepkio seni deb <laughs> men tepkiyapman deydida keyin orqa aytadi shunday o'sha a'zolarni hammasi shunga iltijo qilar ekanki tilga bizni boramizda ollohdan taqvo qilgin biz sen bilanmiz agar sen to'g'ri tursang to'g'ri turamiz egriga burilib ketsang egriga burilamiz ya'ni sen bilan to'g'ri bo'lamiz to'g'ri bo'lsang qiyshaysang qiyshaygan bo'lamiz degan yomonlik hammasi o'sha tili bilan yomonlik gapirsa hech kim kelib tiliga bermaydida jazoni orqasiga jalda uradi masalan qamchilab uradi boshqa jazolar hammasi inson a'zosiga kelib tiyadi xullas ya'ni insonni in, eng birinchi isloh qilish kerak bo'lgan narsasi qalb qalbidan keyingi isloh qilish kerak bo'lgan ikkinchi narsa bu til bu shunday bu. ketaveradi bularni hammasi yig'ilib kelib qalbda kalpte. qalbdan oldin nima ekan qalb nima bilan isloh bo'ladi ma'rifat bilan ya'ni to'g'ri ilm bilan ma'rifatni boshi ma'rifatulloh bo'ladi ma'rifatni boshi ollohni tanish shuning uchun ham alloh subhanava taolo o'zini tanishtirdi qur'on ollohni tani tanitadigan kitob vinson va jinni menga ibodat qilish uchun yaratdim shunda ibn abbos aytgan ekanlarki illa iarifun menga ibodat qilsin degani meni tanisin degani go'yoki qur'on ollohni tanishtiradigan kitob boshidan oxirigacha ollohni robbil alaminligida mana alhamdulillahi robbil alamin ar rohmanir rohiym malikomidi allohni sifatlari ismlari ketdisu hamma ishlar ana yani shu haqida xabarlar shu haqda aylanadi allohu alam الله تعالى وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين